Assalomu alaykum, Apparat Forum Sardorbek kanali obunachilari. Mana yaqinda shu apparatimizni yig'ish bo'yicha video обзор ini qo'ydik, dinamiklarini solinayotgan holatida. Mana to'liq holatda ham inshaalloh qo'yamiz. Xudo xohlasa, mana to'liq bitta apparaturamiz. O'sha video davomida ko'rgan bo'lsanglar, 8 ta EZ 800, 15 dyuymga BMCD dinamiklari, 12 dyuymga RCF, 750 talik driver va 3 ta 8 высокий tuxum shalkalari qo'yib beriladi. Xo'p, bu tomoniga qo'yilgan apparaturalarimizdan Martin 18 000 nizlarga hamda Elektrovoz S9000 baquvvatroq turib qo'yildi. Shtobi ikkita kanali hozircha ishlatilyapti, ikkita kanali zapasda turibdi. Bir komplekt apparat ulab yuborishsa ham bo'laveradi bunga ham. Hamda ikki polosalik crossover va Shure Ulex 24 da o'sha juda trendda ketayotgan дистанционный mikrofonimizdan ham qo'yildi inshaalloh. Hozir buni o'tgan yili juda ko'p sotdik. Agar bizni kuzatib borgan obunachilarimiz bo'lsa, juda bilishadi. 200 metrgacha, aka, xudo xohlasa, garantiya uzmaydi. Hamda uchinchi versiya активный, o'sha signali baland, ekrani katta, yaxshi Denikort Impuls Denikortidan qo'yib berdik. 15 talik Hydro X latori va кабельный mikrofonlari, стойка lari, tok kabellari qo'yingki, ipidan ignasigacha hamma yo'g'ini yangi qilib akamiz niyat qilgan ekanlar. Mana inshaalloh, xudo xohlasa, yig'ib berdik. Akalarimizga ham inshaalloh yoqdi, buyurib nasib qilsin deb qolamiz. Biza mana shu Apparat Forum Sardorbek kanali obunachilari kanali YouTube kanalimizda ham, Instagramda ham, Telegramda ham bir xil ana shu nom orqali chiqadi. Bemalol yozsanglar, chiqazib beradi. Xudo xohlasa, kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Sizlarni xizmatinglardamiz. Mana ukamiz, ustamiz Boburjon ham shu yerdalar. Bu akalarimiz ham ertalab saharlikni qilib, bomdod to'qib yo'lga chiqish kerak, a, Shuhratjon aka. Sog' bo'ling. Inshaalloh, xudo xohlasa, yoqdi apparaturlar. Zo'rmi? Puliga arziydigan bo'ptimi, inshaalloh? Xudo xohlasa. Aka, sizlarga ham buyurib nasib qilsin, yaxshilikka xizmat qilsin deb qolamiz, a. Rahmat sizga. Shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Telefon nomerlarimizni ham kommentariyada qoldiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.